Barcha obunachilarga salom bo'ldi. Sizlar bilan men Swix Gamer yangi videomga xush kelibsizlar, obunachilar. Bugun biz kim oxirgi bo'lib qabrdan chiqsa, challenge'ini olamiz. Da, obunachilar, mana bularga qabr tushdi uchalasiga. Da, mana bularga anaqa qilganda sizlarga uzr ko'rsata olmadim, jin ursin. Tayyormisan, Asad? Man bugun yutib chiqishga kelganman. Ha ha ha. Jamol, sanchi? Manga aytsa, yutqizamanmi, yutamanmi, nima farqi yo'q. Pulimni olsam bo'ldi. Alisher, sanchi? Bor, faqat yutqizganman, bu safar ham yutqazsam kerak. Mayli, endi bunga qarash chora yo'q. Bo'ldi, obunachilar. Bular bir-biridan yutaman, yutqizamanni o'ylamayapti. Nima, bizga qani narsalarni desanglar, mana bemalol tayyor narsalar turibdi. Nima, bizga tushgan narsa, hozir ro'yxatga qaraylikchi. No, san nechi sonini tanlaysan, Alisher? Man 10 sonini tanlayman. 10da nima bor ekan, 10da? 10da, 10da, 10da. A, 10da topdim. 10da bizga kerakli mana bular ekan, tushunarsan. Alisher, san ishqilib bu hidga chidab tura olasanmi? Nima hid? Mana. Nima bu, bunday sassiq. Ana endi navbat Jamolga. Jamol, sen nechi sonni tanlaysan? Man bilmadim. 9ni tanlayman. 9da nima bor ekan? 9, 9 qani? 9da, a, topdim, topdim, obunachilar. 9da mana bu bor ekan. Jamol, umringga spider yuragi yegansan? Yo'q. Hozir yeysan-da. Mana. Ay, bunday sassiq. Ol, suvik. Ol, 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 o'ldirib qo'yaman. Ol, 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 вообще sassiq. Mayli, chiqolmayman, lekin pul kerak menga. Obunachilar, yutganga mana shu tillalar bo'ladi. Keyin mana bu instrumentlar bo'ladi. O'shaning uchun bular kelgan. No, Asad, san aytqan? Menga farqi yo'q. Bu safar erkakman, 6. 6? O, мужик chon. Hozir senga 6ni ko'ramiz. Nima ekan? Ha, ro'yxat to'libdi, sinib ketadi ro'yxat to'lsa. Qaraylikchi. Aha, 6da. Obunachilar. A, ro'yxat to'lmagan ekan. Qaraylikchi, 6 unda yo'q ekan. Aytdim o'zi 6 yo'q deb. Ha, 6da topdim. Asad, san chidaysan? Hamma narsaga chidayman. Qo'y, qani o'sha narsang? Man birov tushib ketdi. Jin ursin, Asad, kechir. To'xta, men qabrga tushib ketdim. Bilmay tur. Jin ursin. Obunachilar, chiqib bo'lmayapti вообще-то. To'xtanglar, biz mana bunaqa yo'l qilib olamiz o'zimizga. Ehtimolga qarshi. Asad, san chiqma. Baribir san chiqarish niyatim yo'q. No, tayla o'sha narsang. Tuproqmi, tuproqmi? Mana. Ay, hamma yog'i cham bo'lib ketdi. No, birinchi raundida sanlar hamma narsani olding. Endi no, bunga qaraymiz, nima bor ekan. No, qaraylik. Obunachilar, mana bu eshitib qolmasin, bizda eng sassiq narsa obunachilar, podzol, kimni tushsa o'ligidan chidolmay chiqib ketadi. Alisher, san nechi sonini tanlaysan? Man 12ni tanlayman. 12 bu ro'yxatda yo'q. O'shaning uchun mana bu yerda qaraylikchi, 12da. 12da topdim, obunachi, 12da yomoni. Obunachilar, Alisher, sanga quyon sho'rva tushdi. Quyon sho'rva yo'q. Yo'q, ustimga tushdi-ku, tozalaysan. Menga farqi yo'q. Ana endi navbat Jamolga. Jamol, nima tanlaysan? Men 12 sonni tanlayman. 6 topmasam kerak, taylab ovozini o'qib chiqamanmi? 5 raundgacha chidayman. Yo'q, men chidayman. Raundimiz 8ta, aytib qo'yay. Farqi yo'q menga. Qaraylikchi bunda 12ta. Jamol, o'liklaring bilan tabriklayman. Nima balo taylading? Taqdir bu, taqdir. Ana endi bu ro'yxat tekshirildi. Но, endi qaraymiz. Aha. Asosan aytchi, necha son tanlaysan? Manda 11 tanlayman. 11 qaraylikchi, 11 da nima ekan? 11, 11, 11. A, topdim 11 da. 11 da. Asosan shunday narsani yeging keldimi deyman. Nimani? Mana buni qusuraman desasiq. Uf, qaraylikchi endi. Ana endi Alisher, san nimani tanlaysan? Короче, chiqdim. Iltimos, chiqargin. Sanlarni o'zi o'yinchi chaqirsam bo'lar ekan. Chiq, ha, mana zinapoya qilib beraman. Sanlarni deb o'zi chiqgili ham qolmay qolibdi. Mana, chiq. Iltimos, deb telaylik. Kel, chiq endi. Va o'tirasan shu yerda. Ha, portla topgan, chiqaman. Endi ikkitali ham qilib berish shartmi endi? Mana, chiq. Bekor sanlarni o'zi qabrga tiqilma. Chiqish ham bir azob sanlar. Chiq. Chiq endi. O'tirsang o'tiraver. Farqi yo'q. Jamol, sen nima tanlaysan? Man bilmayman, hozir ro'yxatga qarabchi, короче, 20 sonni tanlayman. O, 20 da nima ekan? 20 da. 20 da o'rtancha narsa ekan, yaxshi. 20 da urug' ekan. Man urug'. Bittagina olib keldim. Ma, urug'. Mana senga hech narsa tushmadi-ku. Ma, ushla, ushla, ushla. Ah, jin ursin. Nimaga tushmayapti? Yig'ib ko'rona. Uf, obunachilar, mayli, tushmadi-no. Mana hozir baribir tushiraman. O'zi tushib ketadi. Xullas, sen nima tanlaysan? Man bilmadim, qaraychi. Alisher, sen qarab turaverasan meni. Man uyimga ketsam bo'ladimi? Yo'q, mana shu yerda o'tirasan. Qabringga tiqib yuboraman hozir seni. Yo'q, ortiq chidolmayman, iltimos, tiqma. Bu qiynalgandan chiqib ketdi-da, bo'ldi. Jamol, sanga nima tanlay? A, urug'ing berdimi? Asadsanchi? Man bilmadim. 13 sonni tanlayman. 13 ta nima bor ekan, 13? 13, 13 qaraylikchi. 13 ta. 13 ta, ну, qaraymiz, 13 ta. A, senga tushgan narsa mana bu ekan. Nima? Senga tushgan narsa bu ro'yxat ekan. Ro'yxatda yozganingga hayron emasman. O'zim kattayam yozgandim-da. Ol, ushla, ha. Ну, mayli, endi bizada uchinchi raunddan chiqib ketdi, bo'ldi. U ham uyga ketdi. A, hozir ketadi. Jamol, sen nima tanlaysan? Man chiqaman. Chiqasan? O'ylab ko'r lekin. Iloji yo'q. Bo'ldi, tanlaman. Asad yutdi. Asad bekorga kuchli emas-da. Mana endi ochib beramiz. Lekin sendan ishonch qilaman, Jamol. Mayli endi. Nima qil deyman man ham. Hozir Asadni uyiga borib, obunachilar, mana shu tillalarni, instrumentlarni qo'yib kelamiz. Illaq, fu, qabring ham yomon sasibdi. Sasiydi-da shuncha narsa tayinlab. O'zing yotib qo'rqari. Man nima yotishim kerak? Hakam bo'lganimdan keyin yotmayman man. Chiq endi, biramallab. Va g'olibimiz Asad bo'ldi. Asad, chiq, uyingga hozir narsalarni beraman. Och, tez tez qabrdan. Mana, ochyapman, ochyapman. Mana, hozir shuncha vaqt qanday chidading? Man erkakman. Yomon ketishib olyapsan deyman. Mana, ochib beraman. Hammayam to'g'ri. Kel, chiq. Chiq, Asad. Chiq, ketdi endi. Но, obunachilar, bu videomiz shunday bo'ratidi. Endi ikkinchi qismni kutishni xohlayotganlar like, obuna bossin. O, nima qilyapti bular? Nima bo'ldi sanlar, ha? Skeningga joylashyapsanmi? Sken bir xil bo'lgani uchun yurakcha chiqyapti shekilli. Do'st bo'lsa shunday bo'ladi. Но, obunachilar, man obbo, man bu qishloqdan yuribman. Но, mayli, Asad uyi mana. Asad, mana mukofotlar. Man balg'amli narsalarni ham tashlab ketamiz uyga. Shunaqa men. Mana bu narsalar tillalar senga. Mana shu podzol. Но, obunachilar, keyingi videoda ko'rishguncha.